Sattorov meni yana kuzatib qo'yadi. Voy, rostami? Aha. Lekin men uni sinab ko'rmoqchiman. Kuchi bormi yoki yo'q? Voy, qanaq qilib? Bilasanmi, bizani mahallamizda bezori bolalar bor. Ha? Yo'llar to'silar dedim. Ana o'shanda ko'ramiz. Sattorov meni himoya qilarmikan yoki qo'rqib qochib ketarmikan? Tushundingmi? Ha, endi tushundim. Ertaga ko'rishamiz. Tushundingmi? Ertalabroq. Salom qizlar. Salom. Yaxshi. Yursan uygacha kuzatib qo'yaman, Mohi. Mayli. Bo'pti, Mohi, mayki. Bermanglar, shuna. Bilasanmi, bugun nima bo'ldi? Bugun biz parkka bordik. Sekin-sekin. Nima qo'zilar? Ana yo'q. U qanday? Oy, juda ham zo'r bo'ldi. Ha, Torkos, qo'lga tushding. Mana shunga. Ha. Kim Torkos? Sen. Silayammi? Ha. Qo'rqdilaringmi? Ha, Torkos. Ketdi. Qo'rqmadingmi, Mohi, bopladimmi? Ana, kelishdi. Voy. Bo'ldi, bo'ldi. Ketaveringlar. Rahmat. Bekor qilindi. Xo'p. Bekor qilindi. Ketdi. Qarab tur. Bilasam, Sattorov, senga bitta gap aytmoqchi edim. Haligi bu bolalar mani mahallamdagi bezor bolalar. Ularga men aytdim. Voy. Lekin bundan oldingi bolalar bezor bolalar. Haqiqiy bezor bolalar edi. Meni qutqarib qolding, himoya qilding. Jasur yigit ekansan. Sattorov. Haqiqiy?